Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani Qozoqovul qishlog'ida Damirjon ukamizning xonadonidan sotiladigan 5 bosh bo'g'oz mollarimiz bor. Shular qo'ldan kelgancha narxini yoritib beramiz. Hechdan ko'ra kech yaxshi dedi-yu. Kech qoldik endi bizda ibimiz bilan. Assalomu alaykum. Rahmatjon aka, tizimsiz. Omonmisiz? Obunachilarga ham assalomu alaykum. Salom hammaga. Tinchmisiz? Rahmat, xudoga shukr. 5ta bo'g'oz bor aka, shularni qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Akalar, bugun 27-oktyabr haftaning yakshanba, dam olish kuni. Hammangizga dam olish kunlar maroqli bo'lsin. Qo'limizdan kelgancha narx-navolarni video syomkalar tayyorlab beramiz. Video olayotganda endi xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Qaysindan boshlaymiz? Farqi yo'q, ketaveramiz. Mana shu kichkintoydan boshlaymiz. Chavkar. Birinchi tug'ishga. Hali kurakchini endi yoriyapti. 6 oydan o'tdi. Dalada endi keldi, ishlab keldik bugun. Ha, yaylovda yurgan. Ha, dalada yurgan, qovunda, bitta sheriklari ham bor, novoslari. Qani, yechib yetalab qo'yingchi. Bo'ylari 1.20. 1.20 bunik. 1.20 atrofida. Hozir o'lchatib qo'ydim ukamizga, hali vaqtni. Imkoniyatni sal tezlashtiraylik deb. Mana shu oslarni ko'rsatib qo'yaylik. Hop. Mana. Nima tabunachilar? Qani, aylantiringchi. Hali buzoqcha endi tishini tashadi. Damirjon, narxlarni bir yengil-yengil qilib aytaverasiz, tortishmaydigan. 11 million emas, 10.5 million beradi. 10.5 bo'g'ozga. 10.5 million, 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. O'zimiz jey darmonlarmi? Yo, yenalari katta mol. Dalada endi jindi nima qilmay qoldi, sut bermay qarovsiz qolib ketdi. Mol ko'p uchun sut bermadi. O'sha jey katta bo'lmadi, ama yaxshi mol zoti. 10 million 500. Ey, qarang, buni qanaqa buqa qo'ygansizlar? Itta yuribdi sementda. Aha. Xolasi syomkalarni tashlab beraman ovost. Aha. O'sha buqa qo'ygan. Sementaldan qochgan. Bo'ldi. Aka, mana semental buqaga qo'yilgan. 6 oylik dedingizmi? 6 oylik bu jonivor. 10 million? 10 million 500 ming. 10 million 500. Mana yuvoshliklari hamma yo'q. Endi yoshlikka boryapti faqat. Aha. Yosh hali badanni bir ishlab ko'rgani yo'qda, ammo javob yeyish ichiga bir hafta ko'rarga beraveraman aka. Gap yo'q, akalar, ko'rarga beraveramiz. Chi Tishi mana bu, yani buzu endi buzuyapti-da, endi ikkita qildimmi buzgan bo'lish kerak edi. Hali ko'rganim yo'q tak. Ko'rib qo'yik. Yani endi yoritdi-ku. Ikki dona endi chiqaryapti ekan. Gap yo'q. Akalar, narxlar haqida fikr mulohazalar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiraveramiz. Keyingisiga o'tdik. Bunisi ikkinchi tug'ish. Aha. 6 kurakmi, 4 kurakmi, shunaqa yo'q. Ochib ko'rganingiz yo'q, deymi? Yo'q, yo'q, ko'rganim yo'q. Yuvoshligi, hamma yo'q joyida mana aka. Tak qoraxon. Qoraxon. Qora shahzoda. Qora shahzoda, qoraxon. Mana yurishlari. 4-chi qoraxonni. Kecha qoraxon deb qo'ying. Gap yo'q. Buni ham bo'yi 1.20. Buniki ham 1.20. Tak. Bu sog'ib ichgansizlarmi buni? Yo'q, buni olganman. Bultir bolasi bilan olgandim. Bahorda yenasi bo'g'ozida. Qancha sut bergandi? Bolasidan qolgan shu xonnida ekoydan o'tgan bo'g'ozida 4 litr 5 litr sut berdi. Xonnida bo'g'ozi bilan kishov bilan bir 6 oyga yetganda chiqarib yubordik, dalaga olib ketdik. Sog'ilmay qo'ya qoldi. Yaylovda yurib keldi. O'zi bu 8 oyga yetyapti. Ikkinchi mart kuni qochgan bu mol. Qo'yilgani ikkinchi mart kuni. Qani, tishini bitta ko'rib qo'yaychi. Qani, bismillah, tek-tek qoraxon. Rasman 6-ta. Endi 6-sini tenglayapti ekan. Behijolat aka, lib bo'yiga narxi necha bo'ladi ekan, Damirjon? Buni 13 million. 13 million. Kelishamiz. Kelishamiz. 3-chisiga. Bunisi bu birinchi tug'ish bu aka. Bo'yi 1.25 chiqdi. Buni 25 chiqdi uni bo'yi. 25 oslarni ko'rsatib. Ammo rassa mol qilaydigan bu вообще. Birinchi tug'ish qona ajincha. Hamma yo'q joyda yuvoshligi. Mana yurgizib qo'yish. Nimalari yo'q buni ya. Katta mol ekan bu. Ammo chiroyli sigir qiladigan mol bu ham. 2-chi, 3-chi qorinlarda. Ha, undan keyin вообще ochiladi mol bo'ladi, haqiqat. Akalar. Siz chiroyli narsa ekan. Ishtahalari zo'rmi? Вообще, yeyish ichiga aytaman, bir hafta ko'rarga beraveraman aka. Uyaltirmaydi, xudo xolasa, borgan joyidan undan qaytmaydigan narsa. Pulini necha pul aytamiz? Puli bunikini ham 13 million. 13 million. Yakuni jupiga olaman desa 500 ming o'tib beraman yana. Xo'p, ikkalasi 26 bo'lsa 25 million 500 ming yakuniga. Bir joyga ketaveradi. Bir joyga. Yaxshi. Agar yakka olaman desa kelishamiz. Buniki 2 ta yo 4 ta. Tek.
to'rtta ekan. Dastlabki imkoniyat qanday bo'ladi? Dastlabki imkoniyati yo'q-ku, mayli unchamchi o'tib beraman, kelishilgan holatda endi yarimini men bersam, yarimini olgan odam beraveradi. O'rtada kelishilgan. Endi mashina yo'q-da ulu. Ochiq o'yda aytgan yaxshi. Buni siyosiy kattaroq? Bu 3-chi tug'ish. Qancha? Aman. Bu tug'sa, xudo xolasa 10 litr sutiga beraman buni aka. Liboyiga 10 litr, xudo xolasa mana bir 10 kun, 15 kunligi qolyapti, borsa. To'rtala tutalari ham ishlaydi. Shunday. Hamma yo'q, joy-joy edi. Buni sog'ib ichgansizlar demak, a? Ya bu ham shu mo'nglarni billa olingan, bu tuqqonlar enasi bo'g'ozligida yangi-yangi qochgan dog'langanda, bolalari yuribdi dalada. Bultirgi novvos bolalari bor. Yaxshi. Nech pul aytamiz endi? Bunga 16 million. Qora shahzodaga. 16 million. Yaqindan ko'rsataychi. Tak, tak, to'xta, to'xta. Shunday svet. Ke, yur. Buni shunday qo'yib yuboratdan, uni baylamaydi bu mol. Ertaga tuqqandan keyin shunday o'tirib bemalol sog'avoradi. Bu hozir qayergadir shoshayapti-da. Aytda bolalari bor-da ana. Shunday qo'yib yuboradi tuqqandan keyin. Yuvoshligi hamma yo'q joyida. Behijolat molga. Tishini bitta ochib qo'yamiz-da. Sekin kel. To'xta, to'xta, to'xta. Tek, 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 tek. Yangi qizdiryapti. Bu ham dalada yurgan. 8 ta. Narxini nechi pul dedingiz? 16 million. 16 million. Uncha-muncha o'tib beramiz. Ha, xudo xolasa kelishamiz. Telefon qilishib yuborsan. Behijolat. Savdo qilib olaverasiz. Aytilgan narxlar savdo qilish uchun aytilyapti. Har safar aytamiz, savdo qilib olinaveradi. Eng asosisi mol sizga yoqsin bo'ldi. Tanajoni sog'lom, xudo xolasa mollarda. Bunisi ham 3-chi bolasiga. Bunisi ham rasa yuvosh narsa. Bunisi 10-12 ta sut bergan. O'tgan yil, ha. 10-12 ta sutiga beraveraman buni. Bitta tishini oching-chi. Qani? Ke. Oh, tishlari nihoyatda butun ekan hali. Bu dalada ko'p yurmaganda bu. Ha, uzib yegan mol bular. Bu yil chiqdi dalaga bu mol. Dehqon uyida saqlagan bu molni. O'tgan yil. Uzib yegan mol bilan tekin ovqat yegan mol ancha farqi katta bo'ladi. Buni ham xudo xolasa bir oydan oshiq jindek 35 kun, 37 kunlarda tug'ib qoladi, xudo xolasa 40 kunga borib bormay. Qani? Narxlari nech bu? Buniki 15 million. 15. Xo'p, hozir bu o'zi bo'g'oz holatida olinganmi? Yo'q, bu ham bularni bolasi bor, tuqqonlarni. Yo'q, hozir o'zingiz sementalga qo'yganlaringiz qaysi? O, mini qo'yilgan. Xo'p, narg qo'nadigan qo'yilgan. O'rtadagi, ola. Ha, o chekkadagi. Uchtasiga o'zingiz. Uchtasi qo'yilgan. Mana sementalga qo'yilgan. Qolgani qochib kelgan egasinikida. Uchta. Mana qora bilan ikkala qo'nadi. Ikkalasi egasinikidan shu bo'g'oz holatida kelgan. Qanaqa buqa qo'yilgani haqida ma'lumot yo'q. Hop, telefon raqamlarini aytib qo'ying. Telefon raqam 88 lik. 082 0531. Seniki nechi ku? 94 lik. 610 0876. Hop. Hamma chorvasiga topganing Alloh baraka bersin. Mana shu chiroq ustasiga ham katta rahmat aytib qolamiz. Gap yo'q, chiroq ustasi. Telefon qilishaveradi. Narxlar kelishilgan holatda kelishtirib beraveramiz. Musofirdagilarga yengil-yengil beraveraman. Musofirdagilarga yengil-yengil olaveradi. Telefon qilishaversin musofirdagilarga. Haddi shu. Gap yo'q. Hurmatda. Like bostiramiz akalar, mehnatni qadrlab, mehnat uchun like bosib qo'yinglar. Manzil Farg'ona viloyati Beshariq tumani Qozoq ovul qishlog'i Damirjon akamizdan. Xudo xolasa bu boshlanishi. Xudo xolasa endi. Rossiyadan keldingizmi? Qozog'istondan. Qozog'istondan keldi. Qishi bilan xudo xolasa. Bozorda. Hamma yomon kelaverasizlar. Lakatsan tashlab beradi.